Ohangaron shahar, 1-mikrorayon, 1-kvartalda, shundoqqina 4-maktabni yonida joylashgan, narxiga aniq arziydigan uy topdik. 2 qavatli mustahkam pishgan g'ishtdan qurilgan uyimiz 1-qavatda joylashgan. Umumiy maydoni 70 kvadrat metr. Xonalar soni 3 xonadan iborat. Holati yaxshi holatda, yashash uchun barcha sharoitlar mavjud. Joylashuv juda qulay, barcha muhim obyektlarga yaqin. Maktab, bog'cha, do'konlar, военкомат, park va muhim joylar yaqin. Qulayliklar, keng va yorug' xonalar. Uyimizda koridor, vanna va oshxona qismi тёплый пол qilingan. Ikki konturli isitish tizimi va zamonaviy batareyalar o'rnatilgan. Uy ichida barcha oshxona jihozlari va konditsioner ham qoladi. Uyimiz narxi 30 ming dollar deb baholandi. Batafsil ma'lumot va kelishish uchun uy egalariga to'g'ridan to'g'ri bog'laning. Eng asosiysi, hech qanday foiz hamda vositachilarsiz o'z uyingiz egasi bo'ling.